Hozir men sizga o'z ko'zingiz sizni qanchalik aldashini isbotlab beraman. Flamingoni bo'yniga chizilgan belgiga yaxshilab qarab turing. Faqat ko'zingizni boshqa joyga olib ketmang. Unda bu eksperiment sizda ishlamasligi mumkin. Videoni oxirigacha belgidan ko'zingizni umuman uzmang. Hatto bir sekundga ham o'tkazib yubormang. Unda videoni boshidan ko'rishingizga to'g'ri kelib qoladi. Xo'p, ko'rib turganingizdek, попугай pushti, flamingo esa yashil rangda. Eksperimentda eng qiziq joyi shundaki, men hozir videoni oxirida ranglarni olib tashlayman. Miyangiz esa rang yo'q bo'lsa ham rangni ko'rishni davom ettiradi va ranglarni to'g'irlab qo'yadi. Hayotda o'zi flamingo pushti, попугай esa yashil rangda bo'ladi-ku, shunday qilib to'g'irlab qo'yadi. Eng qizig'i, o'sha rasmda umuman rang qolmagan paytda shunday ko'rishni boshlaysiz. Vaqt ham bo'lib qoldi. Keling, endi eksperimentni sinab ko'ramiz. 3, 2, 1. Mana, ko'rib turganingizdek, rasmda umuman rang qolmadi. Rang yo'q bo'lsa ham, lekin miyangiz o'zi rasmda rangga to'ldirib qo'yyapti. Agar bu eksperiment sizga o'xshagan bo'lsa, unda videoga like bosib, menga obuna bo'lib qo'ying.